Davlatimiz rahbarining hududlarda jinoyatchilikni jilovlash hamda huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishga qaratilgan topshiriqlarning ijrosi bo'yicha Toshkent shahrida, xususan Mirobod tumanida keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Navbatdagi xizmat oldi yo'riqnomada xodimlarga har qanday jinoyat yoki huquqbuzarliklarga yo'l qo'ymaslik, fuqarolar va poytaxtimiz osoyishtaligini saqlash topshirig'i berildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi xodimlariga jinoyat sodir bo'lishi mumkin bo'lgan aholi gavjum joylarda nazorat tadbirlarini olib borishlari, profilaktik inspektorlari, patrul post xizmati xodimlari, kinologlarga mahallalarning har bir kichik ko'chalari ham nazorat qilinishi shartligi aytildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlariga poytaxtda yo'l transport hodisalarini oldini olish, harakat xavfsizligini ta'minlash vazifasi yuklatildi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i Mirobod tumani mahallalar faollari raislari bilan suhbatda bo'lib, hududda yuzaga kelgan muammolar haqida so'radi. Hududlardagi jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olishda, jamoat tartibini saqlashda mahalla beshligi, faollar, jamoatchilik bir yoqadan bosh chiqarib ish tashkil qilinishi kerakligi aytildi. Yo'riqnoma davomida jinoyat va huquqbuzarliklarni oldini olishda safdoshlariga o'rnak bo'lgan, xizmati davomida jonbozlik ko'rsatgan bir guruh ichki ishlar organlari xodimlariga va mahalla faollariga sovg'alar topshirildi. Toshkent shahrida jinoyatchilikni jilovlash hamda huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olishga qaratilgan profilaktik tadbirlar davom etmoqda.